Halk, yani musafirler, yani migrantlar kıylan yaptı Uzbekistan Respublikası'na bağlı. Kaçan geçe migrantlar kıylan iş gerek. Pul yönetiydi Uzbekistan'a nalak döyledi. Kalkakalıştı zor yolunu topsular. Malades, prosta respekt. Dünya boyunca buna kadar teknoloji oylayıp topulgan yok. Atıp alışıylar. 80'den bol yaptı. Bizdeki alege kellesi işledik adamlar yok. Halk kıymasıyla azap verseyle bol. Ya Kazakistan'da bölgen halat sizlerle kendisi. Kazakistan Respublikası Kars şehri aeroportu da bulutken halat hakkıda bugün. Arkadaşlar kayıtlar cüneti var orken Rusya'ya. Yani o şu samolet vereni boynuzge koyarak. Telefonda ait de? Ait. 80 bin satı oladı. 140 bin mi? Satar eken sizge kayıtlar. Hala hakikat. Özbekistan'da. Özbekistan'da hakikat. Rossiya Federatsiyasidan koronavirusga qarshi test topshirib, koronavirus aniqlanmagan holatda borgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari O'zbekiston Respublikasida ham u qo'lidagi test bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekistonga kirib turib, yana boshqatdan qaytadan test topshirdi. Rossiyada o'tganimiz qayerga ketdi bizni? Rossiyada o'tdik hozir. Bu oddiy holatdir balki, lekin bir narsaga e'tibor beringlar, testni 3 minutda atrofida chiqarib beryapti kadr. Men hayron qolgan yerim, hali butun dunyo bo'yicha bunaqa texnologiya o'ylab topilgan yo'q. O'zbekistonda 3 daqiqa davomida sizning koronavirusingiz yo'q ekan deb chiqarib beryapti. Soqqa qilishdi, zo'r yo'lini topdilar. Malades, prosta respekt. 1 rublni olishinglar, sotib olishinglar. 80 dan bo'lyapti. Qarshi o'ziga qaytarib sotishinglar 55 dan sotyapsizlar. Biru 50 155 dan sotdi. 80 mingni oladi. Bizaga sotishi 100 120 mingmi, 140 mingmi? 140 mingsa sotar ekan. O'zlari olishi 80 ming ekan. Qayerda qoldi haqiqat? Prosta respekt. Bizdaqa haligi kallasi ishlaydigan odamlar yo'qda, faqat shu xalqni qiynasanglar, xalqni qiynasanglar azob bersanglar bo'ldi. Bilasizlar, mehnat migrantlari Rossiya hududidan yaxshigina, mo'maygina pul bilan, mo'maygina daromad bilan kelyapti deb o'ylaysizlar, bu sizlar hali ongi past odamlarni o'zini fikri bu. Bilmaydiki Rossiyada itdek ishlab ezilib O'zbekiston Respublikasiga pul jo'natadi, O'zbekistonga nalog to'laydi. Kamiga O'zbekistonga borib turib, yana 2 barobar arzoniga sotib olyapti. Sotyapti O'zbek rublni. Sotgan holatda xalq, yana musofirlar, yana migrantlar qiylanyapti O'zbekiston Respublikasiga borib. Hatto qo'lida PCR testi turibdi, o'tmayapti. Nimaga bo'lmasa oddiy misol qilib keltiraman. O'zbekistondan PCR test topshiradi, Rossiyaga kirganda Rossiyada o'tyapti. Rossiyadagi O'zbekistonga o'tmayapti. Rossiyani kim deb ong bilan o'ylab qaraydigan bo'lsak, butun dunyoga o'tyapti, faqat O'zbekistonga o'tmaydi. Bu soqqa qilishdi yo'limi yo xalq qiynashmi yo ustidan kulishmi? Yo Qozog'istonda bo'lgan holat sizlarga kamlik yetmagan deb mana bu yerda ham qiynayapti. Qani mutasaddi shaxslar bu bilan shug'ullanmaysizlarmi? Xo'p, mayli, chidaydi xalq, chidaydi. Qancha essenglar ham chidaydi xalq. Yo'liga qo'yib qo'yinglar, chunki mayli test topshirsin, faqat dollarni rublni 2 barobar u ja vijdonsizlikda endi unchalik qiynash shart emasdi endi haqda. Hamma norozi bo'lyapti. U norozilikni orqasidan yedirayotgan pulinglar halol deb o'ylaysizlarmi? Haromda o'zi bo'lib turibdi-yu bu narsa. Qaysi vijdon bilan ish qilyapsizlar? Qachongacha migrantlar qiylanishi kerak? To'g'risi, anchadan beri efir qilmagandim. Bu holatni ko'rgandan keyin gapirmasa bo'lmaydigan holat. Bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Iloji boricha maksimal ravishda tarqatinglar. Ajomas mutasaddi shaxslarga yetib borsa, hali stolda kelaylanib o'tirib qolgan shaxslarga yetib borsa ushbu roligimiz sizlar bilan sirojdim bo'ldi. Jazokalloh xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.